Assalomu alaykum, hurmatli traktor ishqibozlari, hurmatli dehqonlar va fermerlar. Mana bugun biz Agrota Holdings jamoasi servis mexaniklarining haqiqiy kuch, salohiyatini, bilimini sinash maqsadida Xorazmga yo'l olyapmiz. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr. 2023 yilda ishlab chiqarilgan 8 dona Xorazm viloyatiga 280 ot kuchlik, haqiqiy Germaniyada ishlab chiqarilgan o'ta kuchli va o'ta sifatli bo'lgan Deutz-Fahr kompaniyasi traktorlari olib kelingan. Shu traktorlarni ta'mirlash maqsadida biz servis jamoamiz bilan bugun Xorazmga yo'l olyapmiz. Запчасть larni ko'zdan kechirib, keyin yo'lga chiqib ketamiz, xudo xohlasa. Mana ko'rib turibsizlar, запчасть lar, bular ekspress samolyot orqali Germaniyadan olib kelingan. Bular haqiqiy original ehtiyot qismlar. Mana Deutz-Fahr kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan, kerak bo'ladigan hamma запчасть lar yetib kelgan. Videoni oxirigacha ko'ringlar, eng qiziq videolarni qo'yib boramiz. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr. Qani ketdik, bizni Xorazmda kutinglar. Maktubimni darrov borib yora yetir. Ey, Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr. 1100 kilometr. Kabutarim, maktubimni darrov borib yora yetir. Xayrli kun hamma kuzatuvchilarga. Mana biz Xorazmga yetib keldik, xudo xohlasa. Toshkentdan shu Deutz-Fahrni remont qilish uchun mana garajga yetib keldik. Mana traktor, xudo xohlasa, mana shu traktorni remont qilib, kuchimizni sinab ko'ramiz o'sha aytgandek. Deutz-Fahr haqiqiy немецкий texnologiya bilan ishlangan traktor. Go, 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 shawty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give Do'stlar, mana Xorazmda yig'ilayotgan Deutz-Fahr traktorimizni motor qismiga keldik. Xudo xohlasa, yig'ilish jarayoni, mana bloklari qo'yildi. Endi головка qismiga o'tamiz navbat. Mana yig'ilish jarayoni. Videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'rsanglar, oxirida результат ni ko'rsatamiz sizlarga yana. Having sex, I ain't into making love, so come give me a Traktorimiz haqiqiy Germaniyada yig'ilgan Deutz-Fahr, 230 ot kuchiga ega bo'lgan, полный full komplekt, Euro 6. Даже bu bor, AdBlue larigacha bor buni. Faralarini o'zi ham BYDnikiga o'xshaganda, qaranglar. Хрустальный faralar. Mana bu maxluqni orqa qismi, gidravlika qismi naq bir 10 tonna yukni bemalol ko'tara olsa kerak. Chunki 7 ta korpus плуг ni bemalol любой sharoitda ag'darib paxata qilsa bo'ladi. Undan tashqari xohlagan agregatni ilib, yerni jonini olib yuborsa bo'ladi. Ikkita tarafda двух silindrlar bilan jihozlangan gidrorazionlari bor. Eng asosiy zo'r taraflardan bittasi mana o'rtadagi центральный vintini qaranglar, bu silindrli qilib ishlatilgan, специальный dala sharoitida og'ir agregat ilganda qiynalmaslik uchun. Bu traktor hozir qanaqa плуг tortib yer haydashini ko'rsatib o'tib ketamiz. Ketdik. Jewel 10, bu 7 korpusli плуг hisoblanadi. Buni hozir bitta korpusini olib tashlabdi o'zlari, chunki dalaga moslashtirish uchun. U bemalol hozirgacha 7 korpusda bemalol tortib, ko'ringlar, bu ham Yevropadan kelgan, bilasizlar, Lemken плуг dunyo bo'yicha eng mashhur плуг lardan biri hisoblanadi. Elektronikasi bomba shunchaki. Mashinada ham даже bo'lmasa kerak. Hamma narsa knopka, электронный, monitor, как положено. Buni даже ko'tarsa, buni tagida ham hamma narsa bor. Замок зажигания si mana eng qulay joyda, o'tirgan joyda bemalol qilib, bitta zavod qilib, yarim kaltni tez start stopga o'xshab bemalol aylantirsa bo'ladi. Hamma taraf, orqa навеска qismi uchun ham, освещения lar uchun hamma sharoit bor. Mexanizator uchun xullas bomba sharoit. Mana bemalol yurib, rulni xohlagancha регулировка qilib, pastga, o'ngga qilib bemalol boshqarsa bo'ladi. Mana monitor bilan qo'shib chiqaradi. Xohlagan mana bunaqa qilib minishi mumkin. Xohlagan o'zini gavdasiga moslashtirib olsa bo'ladi bemalol. Salon keng, shinam. Men hozir, uzr, oyoq kiyim bilan chiqdim. O'zim bunaqa gilamlar to'shab qo'ygan ekan. Bemalol maza qilib yursa bo'ladigan sharoit ekan. Xullas, qisqasini aytsam, yurgizgandan keyin buni dalani ichida bitta minib ko'ramiz, xudo xohlasa. Motorni. Yuragidan biri bo'lgan головка qismiga yetib keldik. Mana buni, как положено, настройка qilib, klapanlarini qo'yib, hozir сухарик larni qo'yish jarayonida. Hamma eng kuchli mutaxassislar yig'ilgan, bir biri bilan maslahatlashgan holatda mana shunaqa yig'ish jarayoni. Your hug again, they're getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on dub. When I roll 20 deep, so it's drama in the club. Do'stlar, mana yig'ilayotgan traktorimiz. Kecha blok qismi, головка qismi qo'yildi, bugun radiator qismiga navbat kelindi. Mana, e'tibor berib qarasanglar, oxirigacha ko'rib turinglar. Qani, bu traktorimiz shuncha ish qilgandan keyin o'zi zavod bo'ladimi, yo'qmi, videoni oxirigacha ko'rib turamiz. In the hood, and the ladies saying 50, you hot. They like me, I want them to love me like they love pop. But holla in New York for sure, they tell you I'm local. When the plan is to Do'stlar, mana traktorimizni motor qismi почти tayyor bo'lib qoldi. Eng asosiy qismlardan biri глушитель ga keldik. Глушитель larni qo'yib bo'lgandan keyin endi zavod qilamiz. Qani, yuradimi, yo'qmi? Videoni kuzatib borib, bitta layk bosishni unutmaymiz. Mana глушитель ni ham qo'yib bo'ldik, xudo xohlasa. Endi сборка qilib, do'stlar, mana eng qiziqarli kulminatsion nuqtasiga yetib keldik. Traktorni motorlari hamma joy yig'ilib bo'lindi, faqat kapotidan tashqari. Endi bitta zavod qiladigan joyi qoldi. Xudo xohlasa, zavod qilib, ko'rsatib, aylantirib, iloji bo'lsa, поля ga ham olib chiqamiz. Videoni o'tkazib yubormasdan kuzatib turinglar. Eng qiziqarli daqiqalarga ham, xudo xohlasa, yetib keldik. Do'stlar, mana uzoq kutilgan daqiqalar yetib keldi. Traktorimiz tayyor bo'ldi. Hozir sizlar bilan birgalikda buni yurgizib ko'ramiz. Anvar aka, bitta yurgizib ko'raylikchi. Let them hate and want the money pile up. Or we can go upside the head with a bottle of bub. Come on, they know where we be. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need. Do'stlar, mana so'z isboti bilan traktorimiz, xudo xohlasa, tayyor bo'ldi. O'sha aytilgan va'da, dalaga keldik. Hozir traktorni bitta test qilib sinab ko'ramiz. Yoqqan bo'lsa, bitta layk bosishni unutmaymiz. Feel the buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. Do'stlar, mana Agrota Holding kompaniyasini mutaxassislarini, mexaniklarini ishlarini ko'rdinglar. Qanaqa ish bo'ldi? Bahoni o'zinglar berasizlar, men ortiqcha gap gapirmayman. Agar kimda kim mana shunaqa gigant texnika olaman, O'zbekistonda haydayman deganlar uchun, servisi bor kompaniya qidirib yurganlar uchun pastda nomerlar qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar yoki kommentariyada plyus belgisini qoldirsanglar, o'zimiz aloqaga chiqamiz. Yoqqan bo'lsa, bitta layk bosishni unutmaymiz.